Assalomu alaykum, Humo telekanalining ashaddiy muxlislari, Instagram ahli. Ushbu video murojaatim Farg'ona bir joy Zokirjonga, Farg'ona tejamkor, ismlari esimdan chiqib qoldi ukamizni, va Farg'ona tezkor Mardonbekka. Akalar, ukalar, shanba kuni Mayakda musobaqa bo'lyapti. Bir kelinglar bo'lmasa, birlovlashib bir musobaqani uyushtiraylik. Kelaverasizlar. Sizlarni Humo qushda o'zi именно kutib oladi. Layk, подписка ni bosib, Farg'ona bir joyda, Farg'ona tejamkor va albatta Farg'ona tezkor Mardonbekka jo'natib qo'yaman.